Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana yotoqxona komplektlarimiz yangi joydan mana обзор larni boshlayapmiz. Jahon bozorimiz bekildi. Biz yangi joyga o'tib o'tdik. Sharxon yo'lidagi mebellar markaziga o'tdik. Yotoqxona komplektlarimizni mana D blokda, adashmaysizlar, D blok. Mana shu orqa tomonda, D blokda bizni joylarimiz joylashgan. Mana Malibu спальный deysizmi? Mana yotoqxona, high-tech yotoqxona komplekt deysizmi? Mana bemalol, xudo xohlasa, kelaverasizlar mana shu yerga. To'g'ri, kronkada ishlangan chekalari ham. Telegramda yozsanglar, lokatsiyalarni tashlab beramiz, bemalol kelib xarid qilaverasizlar. Bu komplektlarimizni 7 200 000 so'm vodiy bo'ylab доставка, установка si ichida qilib beryapmiz. Bu Malibu komplektlarimizni 8 800 000 so'm, 9 million so'm qilib vodiy bo'ylab доставка, установка si ichida qilib beryapmiz. O'zi 9 600 000 so'm edi eski narxi, 9 million so'm qilib qo'ydik bularni. Nomerlarimiz 90 622 23 88 nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar.